Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve men tebe'ahum bi ihsani ila yevmiddin ve ba'd. Allah subhanahu taala fazlı bilen yana sirat dersini devam ettirebmiz. Biz Urcuzetul Mi'iyeden yani 100 baytlık şiirden 82. baytka yetip kelgan edik. Bugünkü gaplaşadigan mavzuyumuz Taif gazatı. Taif gazatı aslında Huneyn gazatının devamı. Hamımızga ma'lum Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Makka fathadan keyin Huneyn'ga qarab sahabalar bilan chiqdi. Va Nabi sallallohu alayhi vasallam hayoti davomidagi eng katta jish Hunayinga chiqqan. Nech ming bo'lgan? 12 ming bo'lgan. 10 ming Nabi sallallohu alayhi vasallam bilan Makka fathiga kelgan sahobalar, 2 mingi ana bu yangi islomga kirganlar. Ularning ichida mushrik bo'lganlari, hali qalbiga islom to'liq kirmaganlari kirganlari bor. Ya'ni ular endi islomga yangi kirgan toifa. Endi ularni jangga qatnashish ham shunga yarasha bo'ladi. Shundaylami? Shuning uchun ham eski mujohid bilan yangi mujohidning farqi bor baribir. Xohlasak, xohlamasak farqi bor. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan mana bu sahobalardan biror marta xatoliklar kuzatilmagan. Eski sahobalar bor-ku. Juda nodir bo'lgan, juda ham nodir. Asosiy sahobalar unaqa haligi bir redda kullari yoki misol bizga zot anvat qilib bering. Anaqa silohlarni ilib haligi qurbonlik qilinadigan daraxt bor edi-ku. Unaqa narsalar bularning ko'pi shu yangi islomga kirganlardan shunaqa Nabiy sollallohu alayhi vasallam atrofida ko'p yashamagan shulardan sodir bo'lgan. Asosiy Nabiy sollallohu alayhi vasallam turgan sahobalar xuddi ummatga suyak kabi bo'lgan. Shuni atrofiga nima jamlangan? Go'sht jamlangan. Ya'ni odam suyaksiz tasavvur qila olasizmi? Yo'q. Mana shunaqa. Shuning uchun ham jihodga eski kelgan odamlar xuddi bu jihod maydoni uchun suyak bo'lib beradi. Yani, bitta o'ziga atrofiga keyin odam to'planadi. Shuning uchun ana shu asnoda o'zi suyak bilan yashayotgan odamlar suyak bo'lib yetisha olishlik kerak har bittasi. Nimaga? U odam kelsa hamma bir haligi yetimchi odamdek qolib ketmaslik kerak-da. Ular ham ana shu bir tayyor odamga aylanish kerak. Har bitta odam aytamizku, o'ziga o'zi amir bo'la olishlik kerak. Solaga bitta odam amir tayyorlab albatta bir odamni bosh qilmasa yura olmaydigan odam bo'lmaslik kerak-da. Hamma o'zini o'zi idora qiladigan odam bo'lish kerak. Nima uchun Alloh subhanahu taolo islomni bizga buyurdi? Mana bu Qur'onni nimaga nozil qildi? Islomda erkinlik yo'q. Odamlar o'ylamasin, islomda erkinlik yo'q. Erkinlik yo'q islomda. Bu dunyoda unaqa erkinlik berilmaydi. Alloh mana shunaqa yaratgan. Siz ma'lum qonun-qoidalar asosida yashaysiz. U islom. Qur'on va sunnat qonun-qoidalari atrofida yashaysiz. Erkinlik yo'q bu hayotda. Keyin shu jannatda endi Alloh subhanahu taolo hamma narsani beradi debdi. Ko'z ko'rib quloq eshitmagan narsalar bo'ladi. Xo'p, endi Toif g'azoti haqida gaplashadigan bo'lsak, aytdik nima dedik-ku? Hunayn g'azotini davomi dedik. Nimaga? Chunki ularning katta qo'mondoni ana shu o'zini askarlarini olib, Nabiy sollallohu alayhi vasallam Hunaynga yetib bordi. Katta qo'mondoni Toifga ketgan edi. Toifga qochib ketgan. Uni shu yerda endi joylashib olgan edi. Xavozin qabilasi edi, hamzaga ma'lum. Xo'p, o'shalarning ichida Saqif qabilasi Toifga kirib oladi va ularning katta qo'mondoni Malik ibn Auf an-Nasri edi. Bu yosh qo'mondoni deb aytdik. Eski qo'mondonga bo'ysunmay har xil ishlarni qilgan dedik. Hammalarga ma'lum. Endi Nabiy sallallohu alayhi vasallam Toifga qarab yo'lga chiqishliklari. Endi boshiga Nabiy sallallohu alayhi vasallam Xolid ibn Validni qo'ygan. Esimizda Hunaynga kirishlikda Xolid radhiyallohu jarohatlanib otiy qilib tushgan edi. Keyin Hunaynning oxirida Nabiy sallallohu alayhi vasallam qidirdi, Xolidni topdi. Va yana nimaga qo'yib qo'ydi Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Oldinga qo'yib qo'ydi. Xolid radhiyallohu anhu. To'g'ri kishida ba'zi bir xatoliklar bo'lib turgan, lekin jang uchun eng loyiq odam kim bo'lgan? Xolid bo'lgan. Tushunyapsizmi? Misol ba'zi odamda o'zida yaxshi sifat bo'lmaydi, lekin u boshqaruvchilik boshqa uchun yaxshi bo'ladi. Misol, ba'zi odam yaxshi bo'lishi mumkin, boshqaruvchilikka yaramaydi. Islom endi hammani kadrlarni nimaga o'z o'rniga qo'yishlikni o'rgatadi-da. Adolat deymi-ku, to'g'rimi? Va misol nima uchun o'g'irlik qilganini qo'lini kesiladi? Chunki mana shu qo'li bilan qiladi u. Bu kesilgandan keyin to'xtaydi-da. Jazo o'zining jinsidan bo'ladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam demak Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu ni oldinga qo'yib, yana Toifga qarab yo'l oldi. Va o'sha yerda Abirg'ol degan odamni qabridan o'tdi. Abirg'ol bu ana bu Abrahani Makkaga yo'l ko'rsatib bergan odam edi u. Alloh subhanahu va taoloning haromida yashaydi, keyinchalik. U shu ot qavmidan bo'ladi, eski ot qavmidan bo'lgan. Toif nimada Alloh taoloning uyida yashab yuradi, Alloh taoloning uyida yashagan odam omonlikda yashaydi. Chunki Dajjol yerga ham kira olmaydi. Keyinchalik u nimadan
Allohning uyidan chiqqandan keyin o'ladi. Alloh subhanahu taolo unga ajal berib o'ladi. Keyin hamma uni qabriga kelib rajm qilib turadi. Xuddi shayton rajm qiladi-ku Makkada. Shunaqa rajm qilib turishgan. Nima uchun bu eslatma bo'lgan, endi xoin bo'lgan-ku. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu yo'lda Toifga ketayotib uni qabridan o'tadilar. U Samud qavmidan deb aytiladi. Uzr. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'sha yo'ldan o'tayotgan paytda bu shu Abi Rig'olning qabri. U Abu Saqifdir, ya'ni Saqif qabilasining eng kattasidir va Samuddan bo'lgan. Va ana shu Alloh taoloning haromida, ya'ni nimasida, Makkasida yashab yuradi, keyin chiqqandan keyin Alloh subhanahu taolo uni jonini oladi deb aytganlar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam Toifga yetib borgandan keyin u yerga o'zlarini muaskarlarini qurdilar. Muaskar degani, ya'ni jesh o'sha yerga joylashtirilib, endi nimani Toifning atrofini nima qilgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam qamal qilgan. Muhosaraga olgan. Va u yerga ko'plab sahobalarni jo'natgan, hamma nima bo'lavergan, halok bo'lavergan. Chunki Toif jangda usta bo'lganligi uchun nima qilardi? Shu Toifdagi nimalar, Havozin qabilasi usta bo'lganligi uchun katta-katta toshlarni yasab turib otardi. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam u yerga nimani olib keladi? Manjaniqni olib kelib tiklagan. U yerda ichida yosh bolalar bor, Toif ichida-da, boshqa bo'lmasi qaramasdan. Va Toif g'azovati hozir o'tyapmiz. Hozir baytlarimiz oxiriga yetib keldik, to'g'rimi? 82-chi baytda turibmiz. Demak, Nabiy sollallohu alayhi vasallamni qayerda? Umrining oxirida bo'lgan g'azovatlardan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam umrining oxirida bo'lgandan keyin u endi mansuh bo'lmagan. Mansuh degani, ya'ni bekor bo'lmaganlardan. Tushunyapsizmi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam yosh bolalar turib, unga nimani tiklayapti? Manjaniqni tiklayapti. Tushunyapsizlar? Mana shundan keyin tatarrus, istishodiy masalalar kelib chiqqan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam kelgan o'sha yerga manjaniqni qo'yib otadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ayollardan ana shu yerda Ummu Salama radhiyallohu anha birga bo'lgan. Mana shu jangda. Shu g'azovatda endi bir qissani aytib o'tishimiz kerak. Bir xunasani qissasi keladi. Muhannas deydi arab tilida. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Ummu Salama radhiyallohu anha ni oldilariga kiradilar shu jang bo'lib turgan paytda. U kishining huzurlarida onamizni ukalari Abdulloh ibn Abi Umayya ibn al-Mughira bor edi. Va u bilan birgalikda bir xunasa bor edi. Endi xunasa bilasizlar, ko'rinishi erkak kishiga o'xshaydi, ayol kishi avrati bo'lishi mumkin. Yoki ko'rinishi ayolga o'xshaydi, erkak kishining avrati bo'lishi mumkin. Misol, ya'ni mushakkal deydi, aralash bo'ladi. Uni oti Hitam bo'ladi. O'sha ham bor ekan u yerda. Endi u ana bu onamizning ukalari Abdulloh ibn Abi Umayyaga bir narsani aytayotganini eshitib qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam. U nima deyapkanda, "Ey Abdulloh" dedi. "In fatahallohu alaykum at-Toif g'adan fa alayka bi ibnati g'aylan." Agar ertaga Toifni fath qiladigan bo'lsang, g'aylanning qizini sen g'animat qilishga harakat qilgin dedi. O'zingni salq qilib olishga harakat qilgin dedi. G'aylan endi o'sha sayyidining qizlaridan. Nimaga desangiz, u o'sha ayollar bilan ham birga yurgan-ku. Erkak ayol birga yuradi, ko'rib yurgan bo'ladi. Nimaga desa, chunki u deydi fa innaha tuqbilu bi arba va tudbiru bi saman. Chunki u dedi oldi tarafidan aytayapti. 4 ta bilan kelib, 8 ta bilan qaytadi dedi. Arablarda nima degani bu narsa? Arablarda ilgari paytlarda semiz ayol chiroyli hisoblangan. Va hatto o'sha salaflarning o'zi nimalarini eshitsangiz, kitoblarda eski kitoblarda hammasi sifatlaganda semiz ayolni sifatlab ketadi. Eng chiroyli ayol deganda shu to'lishgan ayolni sifatlashadi. Hatto Oyisha onamiz ham Nabiy sollallohu alayhi vasallamga tegishlardan oldin aytadilar, "Onam menga deydi, qissa bor, bu yerda ko'rgansizlar. Tarra deydimi? Al Bodringga o'xshash. Shu bilan xurmoni qo'shib yedirdi. Keyin ozgina go'sh oldim deydi, keyin berib yordi menga deydi. Endi o'sha yerda u aytayotgani, ya'ni 4 ta bilan kelib, 8 ta bilan ketadi degani. Qorinda yog' ko'paysa, qavat-qavat bo'lib turib, 4 qavat bo'ladi. Ha, bu oldidan qaraganda ya'ni 4 qavat turadi. Orqadan 2 chekkada bo'lsa 8 ta bo'ladi. Shuning uchun aytayaptiki, u deydi 4 ta bilan kelib, 8 ta bilan ketadi. Shunaqa tasvirlayapti. Endi Nabiy sollallohu buni eshitib turgan. Shundan keyin aytdilarki, "La yadkhulanna ha'ulay alaykun." Endi bu ayollarni ichiga kirmasin deb man qildilar. Shundan ulamolar istifoda olishganki, bundan o'sha Fathul Bori kitob Ibn Hajar Asqalani rahmohulloh aytadilarki, ayollarni erkaklarga sifatlab beradigan ayollar ham kirmaydi. Shuning uchun ayollarning huzuriga ayollarni erkaklarga ham sifatlab beradigan. Ba'zi bir haqiqatda ayollar bor, eriga ba'zi bir bevalarni, misol, ba'zi bir qizlarni yoki birovlarning xotinlarini sifatlab beradi.
Bana şunaka ayolla bor. Yani o hakiki fitneçi ayolla. Şunun için hem umuman ayol kişili, Müslüman ayolla, öz galiben. Yani şunaka umumi meclisteki bor adıgen payette, ona açık saçık kiyini bormasik gerek. Doğru misal caiz narsa. Ayol kişinin misal avratları kısımlaga bölünür. Misal, mahramların ortasındaki avrat, ayolla ortasındaki avrat, ayol bilan mahramlar ortasidagi avrat bir xil. Erin ortasidagi avrat va ajnabiylar ortasidagi avrat. Uch qismga bo'linadi. Endi shu ayollar ortasidagi avratda misol ko'kragi avrat hisoblanmaydi. Misol bolasini emizishi mumkin zarurat bo'lsa boshqa bo'lsa. Lekin iloji boricha, ya'ni shunaqa umumiy majlisdagi, xususan ayol kishilar, musulmon ayollar shunaqa yopiq kiyimlar bilan borgani eng afzali shunday. Alloh alam. Mana shu voqea demak qachon bo'lgan ekan? Ana shu Toif g'azotida bo'lgan. Demek aytki Nabi sallallahu aleyhi ve sellem o şekunda mancanıkını tikiladılar ve Tirmizi'de rivayet kılınadı. Nabi sallallahu aleyhi ve sellem sahabalara karab aytlı ki Men balaga bi sehmin felehu daracatun fil cenne ve men rama bi sehmin fi sabilillahi azze ve cel fehuve lehu adlu muharrarin ve men şabe şeybeten fi sabilillah kanet lehu nuran yevmel kıyame. Karin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem kana kızıktır yap sahabalara. Kim mi oku bitti oku düşman gitti varsa cennette bir daraca kurtarılır. Subhanallah. Ve şu hadisini rivayet kılan Abu Najih aytadı ki, ana şu kunda 16 ta okum yetib bordi düşmanga deb aytdi. Değil mi? 16 ta derece. Demek Nabi sallallohu alayhi vasallam o'sha qiziqtirishlik uchun aytayapti va aytdiki, kim Allohning yo'lida bitta ok atadigan bo'lsa, qarang, fi sabilillah ok atadigan bo'lsa, u ana shu bitta qulni ozod qilgandek bo'ladi, deb aytdilar. Yetsa yetib bormasa bu. Yetib borsa jannatda bitta daraja. Lekin nima? Ok atsa bitta qul ozod qilgandek, subhanalloh. Shuning uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam hadislari borki, jihodga hech qanaqa ibodat teng kela olmaydi. Farzlardan tashqari albatta. Jihodga hech qanaqa ibodat teng kela olmaydi. Endi buni o'ylab ko'rsangiz, g'oliban nima uchun bunaqa deyilganligini, odam kechasi uxlamasdan, kunduzi ro'zador bo'lib yetisha olmaydigan ibodatlar bitta shu jihodda keltirilgan. Rubot misol, bir kunlik rubot haqidagi hadislar. Misol, bitta yosh tuya onasini emgungacha jang qilishlik muddatida va musulmon bilan kofir ikkalasi bir-birini o'ldirsa bitta yerda jamlanmasligi shahidlarga 100 daraja borligi ya'ni jihodda juda ko'p amallar jamlanadi bitta shu jonini tikkanlik uchun-da subhanalloh subhanahu taolo mana shunday karim zot va Nabiy sollallohu alayhi vasallam davomida aytdiki qarang bu yerda endi tirik qolganlar uchun ham rahmat hadisi kimni sochi yoki soqoli Allohning yo'lida oqaradigan bo'lsa qiyomat kuni hammasi nur bo'lib keladi u. Endi bu shayxlarni tasavvur qiling. Misol ilm berib qaragan, endi jihodda ilm berib qaraganlar bor, soch soqol oqarganlar bor. Subhanalloh. Keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam qaradilar bo'lavermagandan keyin Endi nima Havozin qabilasi qattiq turgandi u yerda. Sahobalar kira olmagan. Ana shu Toifdagi uzumlarni yoqib yuborishga buyuradi. Qalani atrofidagi. Qarang, Nabiy sollallohu alayhi vasallam buyuryapti buni. Asli shariat bu narsaga buyurmaydi. Daraxtlarni buzib kesib boshqa qilishlikka, lekin taqozo qilsa qilinadi. Chunki eng afzal foyda ana shu musulmon foydasi, ya'ni tavhid bo'ladi-da, tavhid. Keyin Ana shu uzumni yoqishga buyurganlardan keyin yoqib yuborishdi sahobalar. Va Saqif aytdiki, "Alloh haqqi so'raymiz. Bu narsani qilmang." deb aytdi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu narsani Alloh uchun nima qilganlar? Tarq qilganlar. Ular iltimos qilganlik uchun. Bitta dushman taraf iltimos qilyapti. Ya'ni bu narsa to'g'ri kelmaydi, Alloh uchun to'xtating deganlik uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu narsani to'xtatgan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu yerda hamma uslub bilan ishlatgan xullas kalom. Qattig'ini yo yengilini hammasini ishlatgan. Bir jarchiga e'lon qildilarki, aytishlikka buyurdilarki, kim agar islomga kelib chiqadigan bo'lsa omonda. Taslim bo'lib chiqadigan bo'lsa omonda. Bu ya'ni bir jangni uslublaridan. Bugun hozir kofirlar ishlatyapti shuni. Lekin bu bizga to'g'ri kelmaydi. Endi odam zulmatdan nurga chiqishi maqtalgan ish. Har qanaqasiga bo'lsa. Taslim bo'lib kelsa, boshqa bu zulmatdan nurga-da bu. Lekin bu aksi bo'lmaydi. Taslim bo'lish kechirim xati kel qamaydi xo'p bolam kelaver 2-3 yil o'tirasan xolos lekin eng muhimi ozodlikka chiqasan
Qarang hali nimani? Bu dajjolni, ana shunaqada dajjol sizga jannat degan do'zax bo'ladi, do'zax degan jannat bo'ladi-da. To'g'rimi? Misol tillalarni chiqaradi yerdan, osmondan yomg'ir yog'dirsa yog'adi. Alloh shunaqa imkoniyat beradi. Bugungi kofirlarga, misol ularni o'sha da'vatchilarga imkoniyatlar beradi Alloh. Haqiqatda hozir qarang, ularning imkoniyati juda ham keng. Darslar o'chirilmaydi, misol. Xohlagan yurtiga bora oladi. Misolda va xohlagan efirini qila oladi. Xohlagan yerga borib nima qila. Illa endi jihod maydonlariga kela olmaydi. Misolda ana shu endi kofirlar o'sha yashaydigan joylarda bemalol yura oladi. Lekin oxirchi. Oxir kimiki? Wal aqibatu lil muttaqin. Oqibat baribir kimiki? Taqvodorlar. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam xullas o'sha yerda taslim bo'lish bo'lgan kishiga qabul qilinishligi haqida e'lon beradilar va ularning ichidan 23 kishi 23 ta erkak tushib keladi islomga kelib taslim bo'ladi. Va shularning ichida o'sha bir qul bor edi. Keyin u aliga mana bu suv tortiladigan narsa bor. Chiriq deydi. Suv tortiladi undan. Masalan qal'an tepasiga qo'ysangiz, pastda suv bo'lsa tortiladi. U qul endi shunaqa shoshilib tushadiki, o'sha chiriqni nimasiga osilib tushib keladi. Endi o'shani nomini Bakro deydi. Shundaylar o'sha doiralik chiriqni Bakro deydi. Va ana shu bir qul shunday qilib tushib keladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga kelib turib iymon keltiradi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam uni ozod qilib otini Abu Bakro qo'yadi. Abu Bakrodan rivoyat qilingan hadislar bor. Abu Bakr boshqa, Abu Bakro bu Taytanis bilan. Abu Bakro. Taytanis oxirida taskin qilib o'qisak ha bilan qoladi. Abu Bakro deb nom qo'yadilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va aytadilarki, unga Nabiy sollallohu alayhi vasallam qarab, u Alloh uchun ozod, Alloh va Rasul uchun ozod bo'ldi deb aytadi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam mavlolardan bo'lib qolgan u. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam ozod qilgan qullardan bo'lib qolgan. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu Toifda turgan paytlarida bir tush ko'radilar. Va bu tushni kimga aytadilar endi? Abu Bakrga aytadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Abu Bakrga aytadi. "Ey Abu Bakr" dedi. "Men bugun bir tush ko'rdim. Tushimda menga bir qadah hadiya qilinibdi. Uni ichi to'la yog' ekan. Keyin uni bir xoros keldi-da cho'qidi. Keyin uni ichidagi narsani nima qildi? To'kib yubordi." Tushundinglar? Qadahda yog' bor, keyin xoros kelib, uni cho'qib to'kib yubordi. Keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu hammamizga ma'lum, u kishi tushlarni yaxshi tafsir qiluvchi kishilardan bo'lgan. Aytadilarki, bugun siz o'ylagan narsasiga yetisha olmaysiz shekilli ya Rasululloh. Ya'ni bu qal'a fath bo'lmaydi shekilli. Shuning narsaga nima qilganlar? Tabir. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam men bunday deb o'ylamayman lekin dedilar. Xulosa kalom bu yerda keyin Toifni muhosara qilish uzoqqa cho'ziladi, lekin otish olmaydi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Umar ibn Xattobga aytadilarki, e'lon qil insonlarga agar erta bo'ladigan bo'lsa ketamiz dedilar. Tasavvur qiling, jangga borilgan odamlarga yoqmaydi bu narsa. Masalan, o'zimizga ham umuman yoqmasdi. Ba'zi bir holatda borasizda, shularni shetingizda ko'rib turasiz. Kutasiz, kutasiz, shomgacha kutasiz deb bo'ldi, ketdik deyiladi. Bo'lmasa u jangni bir hafta kutgan bo'lasiz. Bu yerda maqora kelib, borasiz, shunday holat bo'ladi. Hozir oldindan aytayapman, hamma deb o'tiradi hozir. Shu kunda qaysarligi tutadi. Amal qilish qiyin narsa-ku. Keyin shu narsani aytishligini e'lon qildilar. Bu narsa musulmonlarga og'ir keldi. Minkor qilishdi. Aytishdiki, fath qilmasdan ketamiz biz. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdi, bo'lmasa, ugdu alal qital. Bismillah jangga dedilar. Yana jangga kirishdi. Keyin yana jarohatlanganlar ko'payib ketdi. Yana qattiq bo'ldi holat. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, erta bo'lsa ketamiz dedi. Hamma xursand bo'ldi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam kulganlarki. Ya'ni bir odamga aytasiz-da, bir nasihat qilasiz, tushunmaydi sizni. Bu narsani eshitgandan keyin hamma xursand bo'ldi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam kuldilar. Aytdilarki, Allohum mahdi saqifan va ati bihim. Allohum saqifni hidoyat qilgin va ularni olib kelgin deb duo qildilar. Haqiqatan Nabiy sollallohu alayhi vasallamning duolari ijobat bo'lganida. Nabiy sollallohu alayhi vasallam yo'lga chiqdi lekin. Aytganlardek, ertaga yo'lga chiqamiz deb yo'lga chiqdi. Va Jirrona degan joyga borib to'xtadilar.
Ana shu yerda Jirrona degan joyda keyin Suroq ibn Malik yetib keladi. Suroq ibn Malik esingizda bo'lsa kerak, Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr radhiyallohu anhu bilan Makkadan Madinaga hijrat qilib chiqqan paytida u Nabiy sallallohu alayhi vasallam xabarlarini eshitib qoladi. Chunki Makkaliklar tuya hadiya qilgan edi. Kim agar shuni ushlab kelsa tuya degan edi. Keyin u ana shu tuyani nimasida ilinjida chiqadi, va Nabiy sallallohu alayhi vasallam yo'lda uchratib qoladi, oti cho'kib ketaveradi. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam endi haq ekanligini biladi o'sha paytlarda. O'sha paytda u aqlli odam bo'ladi, vaqtdan foydalanib omonlik xato olgan bo'ladi. Agar u kishi zafar qozonib ketsa, menga omonlik berasiz degan ma'no. O'sha xat yonida edi. Lekin u ham shartga amal qiladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Orqangdan kim kelayotgan bo'lsa uni qaytarib olgin degan. U shu ish qiladi haqiqatda. Xatni ham olib qo'ygan bo'ladi. Keyin Nabiy sallallohu bilan oldilarga xat bilan keladi. Va Nabiy sallallohu nima dedi? Fath kunidan aytgan gapini aytadi. Bugun nima? Vafo va yaxshilik kuni. Nabiy sallallohu imkoniyatlari bo'la turib yaxshilik qila olgan. Bu qiyin masala. Qudratingiz, quvvatingiz, hamma narsangiz bo'lib zulm qilmay tura olishlik juda nodir odamlanish. Ham nodir. Shuning uchun bunaqa odamlarga ko'p ishlar beriladi. Ko'rsangiz, ana shu Allohning yo'lida ko'p ihson qiladigan odamlar o'zi misol pulni yuziga qaramaydigan odamlar bo'ladi, g'oliban. Ko'p-ko'p ihson qiladigan bor-ku, pulni yuziga qaramaydigan odam bo'ladi. Shuning uchun ham unga beriladi bu narsa. Qarasangiz, shu narsani topasiz. Va aytasizki, shuni puli mana shunda bo'lib qolsa, o'zini bosa olmasa kerak deysiz. Lekin unga unaqa berilmaydi. Alloh biladi buni, bermaydi unga. Chunki rahim zot. Musulmon-ku. To'g'rimi? Jihad uchun kelgan. To'g'rimi? Alloh rahim qiladi unga. Ba'zi odamlar shuni tushunmaydi. O'zini mazlumdek his qiladi, lekin Alloh rahim qilgan bo'ladi aslida. Ha? Kelgan o'sha yerda Suroq ibn Malik bir narsani so'rab oladi Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan. Ular qarang sahobalarni hammasi ilmga haris bo'lgan. Shuning uchun ularning hammasi hadis ilmida odil deb aytiladi. Sahobadan keldim bo'ldi. Hadis qabul illo qolgan kishilar taftish qilinadi. Sahobalarniki hech kim yo'q. Hammasi odil ular. Ana shu yerda Suroq ibn Malik aytadiki, "Ya Rasululloh" dedi, "Mani tuyalarimni ichiga ba'zi bir begona tuyalar kelib qoladi. Keyin ular mani o'sha hovuzimdan ichadi. Shu ishda menga ajr bormi?" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Na'am." Fi kulli zati kabidin harra ajrun. Har bitta chanqab turgan hayvon uchun, ya'ni har bitta jigari bor umuman hayvon uchun ajr bor. Tushunyapsizmi? Endi tasavvur qiling, bitta hayvonni daydib kelib qolgan hayvonni sug'orsa qanaqa ajr? Endi mujohidga biror bir narsada manfaat berishlik, riboti uchun asqota degan, jangi uchun nima bo'lsa ham bitta narsani berishlikni siz tasavvur qiling ajrini. Tushunyapsizmi? U hayvon u. Bu musulmon, mu'min bu. Bu bir tarafda u. Hamma bir taraf, bu bir tarafda. Shuning uchun har bitta odamga nima ko'z bilan qarash kerak? U mujohid ko'zi bilan qarashi kerak. Tushuntira olyapmanmi? Endi albatta nimasini yomon ko'riladi, yomon ko'rsa ham amalini. Sallallohu alayhi vasallam barot e'lon qildim. Qarz beshini yopsangiz bo'lmaydi. Unda kimni da'vat qila olamiz? Qachon da'vat bo'ladi? Yo'q, amalini yomon ko'ramiz. Sani amaling shu amaling shariatga zid. Aytish kerak endi bu narsani. Da'vat qilish kerak. Lekin shaxs o'laroq o'zini haligi huquqlar qolish kerak. Qaysi huquqlar u? 6 ta huquq bor, bilasizlar. Salom bersa haligi olish, aks urganda arhamkalloh deyishlik, kasal bo'lsa ziyoratiga borishlik, chaqirsa borishlik, janozasiga ergashishlik, ha? Vafot qiladigan bo'lsa. Alloh uchun nasihat so'rasa, xolis bera olishlik kerak. Siz undan bezor bo'lganingiz uchun misol jihodda bir kishidan bezor bo'lib ketgansiz, chiqsammikin, chiqmasammikin siz. Chiqsang zo'r bo'ladi. Ya chiqib ketish kerak. Tezlashtira olmaysiz. Tushunyapsizmi? Yo'q, uni o'zingizga yoqmasa-da aytish kerak. Bu yo'l xato. Bu yo'l xato. Baribir jihodda qolishlik afzal. Lekin o'zing bilasan, ya'ni majburlanmaydi-ku bu narsa. Ko'pchilik tashqarida turgan odamlar misol kimlandandir deb misol yomon gumonga borib qolganda bu yerdagilar odamlar majburlab o'tiradi deb o'ylaydi. Kim bu yerdagilarda misol birorta bir o'sish yo'q deb o'ylaydi. Vaholanki, ana shu tashqarida yurgan tengdoshlardan agar lof bo'lmasa, ya'ni juda bir oshirib yuborilmasa, 1 yil, 2 yil tez yuradi bu odam.
Bu endi cihatta barakasdan. Endi cihat turmagan odam buni qayerdan bilsin? Endi eng muhim nuqtamiz, juda ham ibrat oladigan joyimizga yetib kelamiz. Shu jironada endi g'animalar taqsimlanadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'animani 5 dan birini olib qo'ygandan keyin Zulhijjaning 5-chi kunida g'animani 5 dan birini olib qolib, keyin 13-chi kunigacha kutib turgan. Nima uchun Havozinning kelishligini kutgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Ketdi-ku yerdan. Endi ular kelib qolar. Tashab ketdi-ku yerdan. Kelib qolsa mollari o'ziga qaytadi. Shuni olinglar, shu narsani misol bitta yerni fath qildikda u oldin musulmonning yeri bo'lgan. Tushunyapsizlar? Kofir olib qo'ydi, keyin biz olib qo'ydik. G'animani taqsimlanishdan oldin kelsa egalari oladi o'sha narsalarni. Taqsimlangandan keyin kelsa-chi, o'shani evaziga boshqa narsa beradi. Endi uni g'animani taqsimlab bergan odamimizdan qo'ldan tortib olmaymiz. Illo agar aytilib, e'lon qilinsa, rozi bo'lsa, olib kelib bersa, bu boshqa masala. O'zi Nabiy sollallohu alayhi vasallamning ishlarini ko'ramiz shu masalada. Xo'p, keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'animani taqsimlashlikni boshladi. Va g'anima taqsimlashlikda arablarni kattalardan boshladi. Yangi islomga kirgan makkaliklarning kazo-kazolari bor edi-ku. Kattalari. Qavmi sayyidlari. Shulardan boshladi. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam qaraydi, Qur'on va sunnat turgan paytda hech narsaga qaramaydi. Tabiiyki odamning xayolida arabni kattalari, makkaliklar va Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'sha yerdan o'zinikiga beryapti. Degan narsa kelishi mumkinmi? Mumkin, lekin Qur'on va sunnatda nimani ko'rinsa shuni qilinadi. Nima uchun? Ya'ni bularni qalblarini islomga ulfat qilish uchun. Va Abu Sufyonga 100 ta tuya berdilar. Abu Sufyon ibn Haris va Abu Sufyon ibn Harb, ana shu Muaviyani otasi. Endi mana bu Abu Sufyon ibn Haris bu an Hunaynda Nabiy sollallohu alayhi vasallam yonida turganlar bu. Abbos radhiyallohu anhu bilan. Esingizda bo'lsa kerak. Unga 100 ta berdilar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ya'ni amakisini o'g'li. Aqro ibn Habisga 100 ta tuya berdilar. Uyayn ibn Husnga 100 ta tuya berdilar. Alqama ibn Ulasaga 100 ta tuya berdilar. Va Abbos ibn Mirdasga 100 tadan kamroq berdilar. Endi Abbos ibn Mirdas nima ulardan kam joyim bormi? Gapirib sherlarni aytib tashladi. Keyin 100 ta qilib berdilar. Va Hakim ibn Hizomga 100 ta tuya berdilar. So'ngra yana so'radi. 100 ta tuya berganlardan keyin yana so'radi. Yana 100 ta tuya berdilar. Yana so'radi. Yana 100 ta tuya berdilar. Nechta bo'ldi? 300 ta tuya bo'ldi. Keyin aytdilarki, yana so'radi. Ey Hakim dedilar. Bu mol dunyo pulla ham yashil narsaga o'xshaydi. Shirin bir ham yashil o'tga o'xshaydi. Kim agar nafsini sahiy nafs bilan, ya'ni iffat bilan olsa, baraka beriladi shu molga. Hatto silohingizda ham. Ba'zi odamlarga siloh olib kelib berasiz, o'zi olib kela olmaydi. Olib kelib berasiz, norozi bo'ladi. Misolda, o'zi shu yubomini oldi. Yo'q edi. Ya'ni juda bir endi ikkiga bo'linib ketmagan siloh bo'lmasa, otadigan silohmi? Ya'ni bu odam misol olib kelib bergan odam eski mujohid bo'lsa albatta, insofli odam bo'lsa, ya'ni qaraydi-da u. Ya'ni bo'ladigan narsani olib keladi sizga. Bu sizga yoqmasligi mumkin. Lekin kim mana shu narsani nafs iffat bilan qabul qilsa, baraka beradi Alloh subhanahu taolo. Lekin kim ochko'zlik bilan olsa shu molni, olaversa demoqchi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, u molga baraka berilmaydi. Vallohi haq. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bu gaplarda bir gram algi xato joyi yoki noqis joyi yo'q. Vallohi haq shu gap. Va ana shu, ya'ni ochko'zlik bilan oladigan odam yeb to'ymas odamga o'xshaydi. Deb aytdilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va davomida aytdilarki, oliy qo'l, ya'ni beruvchi qo'l, oluvchi qo'ldan, past qo'ldan ko'ra nimaroq? Yaxshiroq deb aytadi. Shuning uchun iloji boricha beruvchi qo'lga aylanish kerak. Biz buni oldingi biz odob darsliklarda ham o'tdik shekilli, Umar radhiyallohuga aytgan gaplar Nabiy sollallohu alayhi vasallam, agar senga dunyo so'ramaganingda, ya'ni intilib turmagan holatingda va so'ramaganingda kelsa olaver degan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Shu ani moldagi qoida. Ya'ni tilamchilik qilib so'ravermaysiz. Mujohidimizda endi beradi-da. Endi jihodini qilmagandan keyin demaysiz. Alloh subhanahu va taolo sizni g'oni bo'lgan zot. Siz kimni jihodini qilyapsiz? Allohnimi?
Alloh subhanahu taolo o'zining mulkidan boy qilasiz. To'g'ri yo'lini qidirish kerak faqat. Siz iffat qiling, yalinib berishi mumkin. Endi unda ham o'zingiz chimday qilib turaversiz, Alloh beryapti sizga endi, oling endi. Tushunyapsizmi? Siz so'ramaganingizda keldimi? Kim beryapti uni? Alloh beryapti. Endi hamma mulk Allohniki. Lekin siz iffat, Alloh uchun iffat qilyapsiz, Alloh shuni to'ldiradi. Bo'ydoqlarga ham shu maslahat. Tushundingizmi? Kim Alloh uchun, hadis bu, kim Alloh uchun bir narsani tark qilsa, Alloh uni o'rnini undan yaxshiroq bilan to'ldiradi. Bu qoida. Alloh bo'ydoqni ham ko'radi-da, sabr qiladimi, shariat bo'yicha yuradimi, yurmaydimi. Shariatga taslim bo'ling, o'zini shu pok xazinasidan beradi. Shariat uchun taslim bo'ling faqat. Yoqsa yoqmasa. Misol pok bo'lsangiz haqiqatda, kimgadirga, misol internetdan bir qiz chiqishi mumkin. Misol ham ko'pchilikda uchragan bu narsa. Yoki misol tanishib qoladi, yoki u o'zi yozib yo boshqa bo'ladi. Keyin odam xayolidan o'tadi-da, subhanalloh bu kim bilan gaplashganmikin, gaplashmay qanaqa boshqa bilmaydi. Siz pokmisiz? Inson farishta emas. Misolda hamma odam xato qiladi. Lekin asosiy yo'l pokmi? Misol poklikning ustiga qurilganmi? Harom xarichlikning ustiga qurilmaganmi? Demak, inshaalloh pok uchraydi. Qanday bo'ladi? Misolda variantlari bor. Yo yetib kelmaydi, keladigan qiz bo'lsa. Kelsa ham sizga tegmaydi. Tegsa ham ajrab ketasiz. Misolda uzoqqa bormaydi. Ya'ni sizni Alloh subhanahu taolo hifz qilishlikka kafil u. Tushunyapsizmi? Pok yuribsizmi? Alloh subhanahu taolo kafil bo'ladi bu narsaga. Ya'ni bu narsada ko'ngilni to'q qilishlik kerak. Ana shunda otini nima deydi? Nima deydi shuni otini? Tavakkul deydi shuni otini. Hech qanaqa sababsiz suyanasiz shunday Allohga. Tushunyapsizmi? Misol kechqurun uxlayotganda tavakkul qilib uxlaysiz, bilasizmi? Qulog'ingizga bir narsa kirib ketmaydi, tarakan kirib ketishi mumkinmi? Misolda kirib ketmaydi, boshqa bo'lmaydi. Allohga tavakkul qilib uxlayapsizmi? Aniq shunday, hamma ishlar shu. Uylanish ham shu, jang ham shu. Jangga ham tavakkul kirib ketasiz. Qayerdan bilasiz, qayerdan nima o'q keladi, nima bo'ladi? Bilmaysiz-ku. Hozir misol robotga kirib ketyapsiz. Boshqa uradim, nima bilmaysiz. Hayotingiz o'zi boshdan oyoq nimadan iborat? Tavakkuldan. Turkiyadan kelayotganingizda tavakkul qilganmisiz? Qilgansiz. Ya'ni hamisha tavakkuldan iborat. Shuning uchun nima deydi? Sabr dinni 3dan 1 bo'lsa, yoki axloq dinni 3dan 1 bo'lsa, tavakkul hammasi. Tushundingizmi? Tavakkul dinni hammasi. Boshdan oxir. Shuning uchun nima? Intattaqulloha ja'allakum furqona. Ha? Allohga taqvo qiling, furqon beradi. Yoki taqvo qiling, chiqar yo'lni ko'rsatadi. Ha? Siz kutmagan yo'ldan chiqar yo'lni ko'rsatadi. Xo'p, mana shu demak, Nabiy sollallohu alayhi vasallam mana shu yerda shu hadisni aytadi. Haqiqatan ham Alloh subhanahu va taologa iffatlik bo'lsa, moldami, shahvatdami, nimada bo'lsa, iffatlik bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo baraka beradi. Hamma ishiga, vaqtiga ham, shu shahvatiga ham baraka beradi. Qanday baraka beradi? Saqlaydi u. Endi hakim hozir sahobani ishi sizlarga ajib tuyuldi-da. 100ta so'radi, 100ta so'radi, yana 100ta so'rayapti. Yo'q, shunaqa ham bo'ladi. Ajablanyapsizlar-sizlar. Lekin sahobalar ichi tashqida bo'lgan odamlar bo'lgan, munofiq sifat bo'lmagan. Tushuntira oldimmi? Ya'ni ichida bormi so'rayapti-da endi. Lekin bu yog'ini ko'pchiligimiz qila olmaydigan ish qilgan Hakim roziyallohu anhu. Aytadiki, "Yo Rasululloh" dedi. "Sizni yuborgan zotga qasamki, bugundan boshlab ana shu dunyodan ajralgunimgacha hech kimdan hech narsa so'ramayman" dedi. Hech kimning molidan bir narsa noqis qilmayman dedi, ya'ni olib. Qizig'i nima bo'lgan? Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafot qiladilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu davrida, xilofatini davrida fay mol olib kelinadi, olmaydi. Umar radhiyallohu anhu davrida fay mol olib kelinadi, olmaydi. Umar aytdi, "Ey insonlar" dedi, "men bunga ko'ndalang qo'ydim, necha marta aytdim, olmadi, ko'ringlar. Va men guvohman bu olmaganligiga." Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam va'da bergandi. "Men bu narsani olmaganligiga guvohman" dedi va radhiyallohu anhu mana shunday vafot qildi. Endi Safvon ibn Umayya aytadiki, "O'sha kungacha mana shu 300 ta tuyadan oldim. Nabiy sallallohu alayhi vasallamchalik menga yoqimsiz odam yo'q edi. Keyin qalb ulfat bo'ldi. Chunki oyatda ham keladi-da, ana shu muallafat qulubihim deb. Qalblar ulfat qilinadiganlarga. Va Nabiy sallam Haris ibn Hishomga 100 ta tuya berdi. Suhayl ibn Amrga 100 ta tuya berdi va Huvaytib ibn Abdul Uzzoga 100 ta tuya berdi. Va Nabiy sallam qolganlarga 50 ta 50 ta 40 ta 40 tadan berdi.
Hatto insonlarning o'rtasida shunaqa gap tarqalib ketdiki, Muhammad faqirlikdan qo'rqmasdan ihson qilar ekan. Ya'ni bu shunaqa odam ekanki, u o'ylamay berar ekan degan gap tarqalib ketdi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamning oldilarida shu endi odam ko'p-ku jangda 12 ming odam borgan. Arablar to'planib ketdi. Arab bilasizlar, cho'llik odamlar. Shu darajada to'planishdiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallamni daraxtga siqib qo'yishdi. Hamma mol-mol deb borib siqib, hatto Nabiy sollallohu alayhi vasallam ridolari yechilib ketdi. Daraxtga ilinib yechilib ketadi. Ey ridoyim, ridoyim deb qoladi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Vaziyat tasavvur qiling. Bu ana shu saodat asr paytida bo'layotgan ishlar. Ey inson ajablanmasin. Deydi. Saloz bu hali tinch joyda o'tirib eshitilyapti-da bu dars. Hali bir nima bo'lmayapti, sovuq yo'q, boshqa yo'q. Endi mana saloz xonada o'tiribmiz, to'rt tashqari sovuq boshqa. Ya'ni bunday xotirjam holatda, uyoq-buyoq changmas eshitilyapti-da endi. Lekin bu o'zining o'rnida boshqacha bo'ladi. Eslab qolsangiz bo'ldi inshaalloh. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam shu yerda aytdilarki, ridoyimni beringlar. Agar deyaptilar, mana shu daraxt Evoh degan daraxt bor, uni tikanlari bor, mayda-mayda tikanlar. Shu daraxtni tikanlari chalik, ya'ni tikan juda ham ko'pdi. Shu daraxtni tikani chalik. Tuya va qo'ylar bo'lganda edi. Hammasini o'rtalaringda bo'lib berardim. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytibdi. So'ngra mana baxil bo'lmagan holatimda, kazzob bo'lmagan holatimda va qo'rqoq bo'lmagan holatda topardinglar mana. Ya'ni men shu darajada qilardimki, hamma yer mana shuni qo'yib osib ketgan bo'lsa ham hammalarga tarqatardim. Mana baxilmas ekan bu odam, kazzobmas ekan, qo'rqoqmas ekan deb qolardinglar deb aytadi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni bu hadisdan oladigan foydalarimiz shunday bo'ladiki, bu yerda baxillik, kazzoblik, qo'rqoqlik, ya'ni yomon sifatlar ekanligi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam shuni aksini aytibdi. Va ana shu uchta sifati bor odam amirlikka loyiq bo'lmaydi. Qaysi sifat? Baxil, qo'rqoq, kazzob. Uchta sifati bor odam amirlikka loyiq bo'lmaydi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytib ketyapti, aynan. Va Nabiy sollallohu bu yerda husn xulqlari bor, halimliklari bor. Hamma odam tiqilyapti-da, odam baqiraveradi agar. Yo'qollaring deb yuborish kerak. Lekin Nabiy sollallohu bunday demayapti. Ey insonlar deb, ridoyim beringlar. Ridolari ham yechilib ketgan-da. Agar shu vodiy to'liq qo'y-qo'zi bo'lganda berarmi hamanga deb. Va keyingi foydamiz inson o'zini ana shunaqa paytida yaxshi sifatlar bilan sifatlab aytishligiki, tovladan shubha ketishlik uchun. Bu riyoga kirmaydi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'ryapsiz, uchta sifat borligini aytyapti. Bu riyoga kirmasligi. Odam ba'zida shunday sifatlarni aytib turishligi joizligi. Ba'zilarga aytsangiz, uncha deb pastga tushmaydi bu odam. Deyish mumkin-da. Va keyingi foydalarimiz imom mana bu mollarni taqsimlashlikda, g'animatni taqsimlashlikda ixtiyori bor ekanligi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam nimaga? Hozir arablarga ko'p-ko'p berib tashayapti. Ixtiyor bilan beryapti. Imom Ahmadning musnadlarida keladiki, Hasan u kishi Ibn Mas'uddan rivoyat qiladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'animatni jirronada taqsimlab berdilar va insonlar to'planib ketishdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, Allohning bandalaridan bir bandani Alloh subhanahu va taolo o'zini qavmiga jo'natdi. O'sha yerda g'animatni taqsimlaganda aytibdilar. Va insonlar u odamni yolg'onchiga chiqarib boshini yorishdi. Keyin u odam peshonasidagi qonni artib aytardiki, Robbi firli qavmi, ya Robbim, qavmimni o'zing kechirgin. Ular bilishmaydi deb aytardi dedilar. Kim aytibdi Nabiy sollallohu alayhi vasallam? O'zini aytibdi. Kamtar odamni qarang. Bir banda misolida gapirib beryapti. Bu so'zlar u kishi. Ana shuni bir aytganlarida Abu Bakr yig'lagan. Alloh bir bandasiga dunyo bilan oxiratni tanlashlikni ixtiyorini berdi. U nimani tanladi? Oxiratni tanladi. Abu Bakr yig'lagan, ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallamning ketish chog'lari yaqinlashib qolganligi. Shu uchun bir narsani bilinglarki, qaysi bir amir yoki shar'iy borki, agar atrofida odamlar ko'payib, futuhatlari ko'payib ketgan bo'lsa, u odamni vaqti yaqinlashgan bo'ladi aslida. Jo'yamsizlar. Ya'ni buni islom tarixida juda ham ko'p ko'rilgan. Juda ham ko'p ko'rilgan. Shuning uchun mana shunaqa holatlarda birodarlar o'zi mustaqil tayyorgarligini olaverish kerak. O'zi uch oladigan holatga kelish kerak. Keyin
Shu orada Nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga arobiylarni ichida yana bir arobiy keladi va Nabiy sallallohu alayhi vasallamga kelib g'animadan so'raydi. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam ikki tog' orasichalik bir qo'y qo'zilarni shunday berib yuboradi qaramasdan. Senga olib ketdi. Tasavvur qilyapsizmi? Bir arobiy kelyaptida. Olib ketaver. Kim u odam endi bu narsani aqliga sig'dirolmaydi-da. Bu hayotida ko'rmagan ish. Qavmiga chopib ketadi, qo'y qo'zilarni haydab qavmiga chopib borib aytadiki, ey qavm islomga kiringlar. Islomga kiringlar. Fawallohi inna Muhammadan la yu'ti a'ta man la yakhafu al-faqr. Muhammad shunaqa ehson qilyaptiki, u faqrlikdan qo'rqmaydigan odam ehsonini qilyapti. Shu darajada beryapti. Bu islomga kiringlar, boringlar deb. Ya'ni ba'zi birlarning qalbi ana shunaqa islom bilan ulfat bo'ladi, mol bilan ulfat bo'ladi. Ana sonra ham aytadiki, agar inson dunyo uchun islomga kiradigan bo'lsa, u musulmon bo'la olmaydi. Toki deyapti, uni islomi butun dunyodan unga suyukli bo'lmagunigacha lekin musulmon bo'la olmaydi. Bitta odam dunyo uchun islomga kirsa, haqiqiy musulmon bo'la olmaydi. Toki o'sha o'zini islomi butun dunyodagi narsadan unga suyukli bo'lmagunigacha. Savol berib ko'ring endi o'zingizga, qanday? Haqiqatda siz islomingiz, shu jihodingiz, mana shu hayot yashab turgan hayotingiz. Yaxshi hayot aytmayapman, shu hayot, ya'ni diniy hayot aytayapman-da. Shu hayot sizga butun dunyodagi narsadan yaxshimi? O'zingizga savol berib ko'ring. Bu o'zingiz iymoningizni so'roqqa tutishlik bobilanda. Endi yana bir arabiy keladi, Abu Musa al-Ashari radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan Buxoriy hadisda keladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning huzurlarida edim. Nabiy sallallohu Jirrona dedi. U Makka bilan Madinaning o'rtasidagi joy. U kishi bilan birga Bilol bor edi. Arobiy keldida aytdiki, "Menga bergan va'dangizni endi o'tamaysizmi?" dedi. G'animat taqsimlanayotgan payt. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdiki, "Abshir" dedilar. "Xursand bo'laver" dedilar. Arobiy aytdiki, "Abshirni ko'p aytgansiz menga" dedi. Ya'ni xursand bo'lib ko'p aytgansiz menga. Keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam Abu Musa bilan Bilolga g'azab bilan qaradilar. Endi ular sahobiylar biladi-ku endi. Arobiy tushunmaydi bu narsani. Masalan, sizni taniydigan odam, yaqiningizdagi odam. Endi yaqiningizdagi odam tushunmasa, ketaverish kerak-da odam. Yaqiningizdagi odam ham tushunmasa, ketaverish kerak. Endi o'sha yerda Abu Musa bilan Bilolga qaradilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'azab bilan. Aytdilarki, bashorat qaytarildi dedilar. Bushro bo'ldi qaytdi dedilar. Aytdilarki, shu bashoratni sizlar qabul qilinglar dedi. Abu Musa bilan kimga? Bilolga. Bo'ldi qaytdi bashorat dedilar-da, sizlar qabul qilinglar dedi. Sahobalarning odobini qarang. Qabul qildik dedi. Nima u o'zi? So'ramayapti. Bo'ldi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam gapiryaptimi? Bo'ldi nima? Biz qabul qildik deyshapti. Tushunyapsizmi? Ya'ni o'rtadagi ishonch, sidiq qanday? Shunaqa bo'lish kerak-da. De kiyimizga, de ko'rinishingizga qarab, kelgan holatingizga qarab qabul qildik deyshti. Nabiy sollallohu alayhi vasallam bir idishda suv olib kelishlikni buyurdi. Olib kelindi, qo'llarini, yuzlarini yuvdilar. Va unga og'izlarini chayqab tufladilar suvga. O'shuning ichida bo'lyapti. Va aytdilarki, "Kelinglar ichinglar" dedilar. Sahobalarga aytibdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga barakalik. Qanday demaysiz? U barakalik shirin bo'ladi. İçişdi. O aytdilar ki, yüzüylege, boynuylege kuyuyla şu sudan dediler. Ebşiru dediler. Xushxabar beri oruyla dediler. Yani xushxabar yani Nabi sallallam barakatlik suları. İlim bar bunda. Nabi sallallam hikmeti bar öte yaptı. Kıyamattaki nur bar. Ne hakkız yani bu narsa? Nabi sallallam şafaatı başka. Allah biladi. Soru orma yaptı değil mi? Başka. Bugun ummatimiz shunaqa holiga kelganmiz-da. Hamma narsani sinchkovlashlikka ustamiz, lekin amalga ustamasmiz. Misolda. Va radhiyallohu anhum nima qilishdi? Kellar shu ishni qilishdi. Aytgan ishlarini qilishdi. Endi bu yerda nimani ko'rsatib qo'ymoqchi Nabiy sollallohu alayhi vasallam? Nima deb o'ylaysizlar? Arobiyga aytmoqchiki, qara, qanday bo'ladi abshir? Abshirni qabul qilishlik qanday bo'ladi? Ko'rib qo'y. Deyapti-da sahobalariga. Bir kishiga bir narsani ko'rsataman deb o'zingizni birodarlaringizga, o'zingizni qo'lingizdagilarga aytsangiz, bular tushunmay turaversa. Tugadi deganda.
Şunun için sadık buluşluğunu Allah'tan soruşturmak gerek. Allah beredir inşallah. Kalbilerini ufak kılar. Şimdi böyle Ummu Salam anamız çıkandı ki azot ki işitip durgan. Menga ham qolsin dediler. Subhanallah. Yani ikkilerden artırıyla menga dedi. Artırıp anamızga alıp verişti. Anamızın şu işini kıyan. Radıyallahu anh. Şimdi yani şu yerde Safvan ibn Umeyye Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'ge yani şu nümelene savutlarını vergeni de. Ulanı bazıları yok alıp koyanı de. Safvan ibn Umeyye'ge Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aytırdı ki Safvan şu bazı bir savutla yok alıp kaldı. Tulab berelik mi? Debe ettiler. 300 de tüye vergen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ki ayttı ki ya Resulullah dedi. Endi az kalbim ukunde kalp tekmez endi. Yani ukunde bugende az endi bitirip de olardım. Lekin az demez. Vaziyat endi uzgardı. Değil mi? Kegin Nabi sallallahu aleyhi ve sellem hani şu yerde cariyeli alın geldi. Ayttiler ki eğer hamiladar cariye bose hamilesini tuh günü geçe cimak meyturuyla. Ya ki ayol bose yani hayzi keledigen bose bitti hayz kurup paklanma günü geçe cimak meyturuyla de bitti. Şu cariyle de hukum. Böyle vasıyla. Hamiladar ayol bose tuh günü geçe hayz kura diyen bose bitti hayz kur günü geçe. Paklanç gerek. Çünkü İslam umuman şüphe gibi yürümedi. Şu insan çıkmasın. Ne ki? Eğer onu başka adamı manisi bulsa, siz şu payda yine cümak siz, bala kimdarlığını kayırdan bilersiniz. Yani hatta şu meselede İslam tazza buluşunu haklı yaptı. Yani hem işiniz tazza buluş gerek. Şunu yapsın mı? Ülenç meseleyiz, cihadiyiz. Şunu yapsın mı? İlim alışı, tazza buluş gerek. Gılla kaçlık, başkaladan, iki kişi yolladan, hemen arsa ne buluş gerek? Tazda davetiyiz, ilim alışligiyiz, ihsan kılışligiyiz, mesul bulup işleştigiyiz, rabat çıkışligiyiz. Tazda buluş gerek. Çünkü Allah subhanahu ta'ala pak zat ve fakat nümeni kabul kıladı, amellerini pakını kabul kıladı. Buna da çıkarız, Ebu Seyyid el-Hudri radıyallahu anh'dan bahat kıladı, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Huneyn günü de Avtas'ke karab ceyiş cönetti. Ula düşmenge yolu kışıp, ula bilen uruşup, uladan üstüden galaba kazanıp, keyin cariyelerini alıştı. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabları indi ailelik ayollarını alışkanlığı için iğri bar ayollarını alışkan ki kungüllerde bir hatırcamlık bulmayan iğri bar ayol kendi cıma kılaman degen narsa bulgan. Ne yapsalar? Lekin o aslında ne mi buladı? Halal buladı. Müşrikten olsa ailelik ayol bu seyem o sizge ne mi? Halal buladı bu narsa. Çünkü o ganime katarı da ona sütte fark buladı. Ve Allah subhanahu taala şurada vel muhsanatu minen nisa illa ma malakat eymanukum. Ve muhsanatna ve muhsanatla yani ailelik ayolla haram kılındı sizlere. Müslimelerden ailelik ayolla haram. Allah misku. Siz ne yer var kitap mıydı ki? Ulan nikah kılansın nikah kılın. Haram kılındı. İlla kulinedeki mülk kılıp oyan ayollarıyla. Onu erleri bulsaydı mı? Sizlere halal. Yani ganime kılıp alınca. Yani bunge bana bu sol havarıcı deyip durup, havarıcı hücum kılıp, onu hatını hem halal gitmeydi. Farkı var. Bu cengilerini biz farkını utkenimiz, vallahi alem. Tayfıyla cengilerde farkını utuduk. Yani kafırına ait yapmış. Degen ayet nazır bu genden ki, kendi sahabeler hatırcam buluşken, demek hamiladar ayol bası hamilası ne tolu kuy bu genden ki, ne tolu bu genden ki, ve hayz kure diyen bası bitti hayzden ki. Ve şu yerde Zülhüveysira Et-Temimi degen bir kişi geldi. Beni Temim kabilesi. Ula da katlıklık bu. Yani sahra adamları bu geldi. Onun adı Hurkus ibn Züheyr es-Sa'di bu geldi. Kısmetle tarikatıyla yapken peyti de Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'e aldılar ki geldi. Cabir bin Abdillah radıyallahu anh'dan rivayet kılmadı. Cihirrana'da turuşken peyti de müşbetti geldi. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bilen Bilal Radıyallahu'nun kolu da kümüş salıngan bir mata vardı. Matage kümüş salıma geldi. İnsanlığa bir turşken dedi değil mi şurada? Uşa peytti uşa Zülhüveysira geldi de ey Muhammed dedi i'dil dedi. Adalet kıl dedi. Adalet meselesi bilesin ama bir kişiye adalet kıma yaptı değişlik dinige tane buladı. Dinige yani taş atış buladı. Çünkü Sa'd Radıyallahu'nun Sa'd ibn Abi Vakkas
bir yerga vali qilib qo'yilgan paytda shikoyat keladi undan. Yoqtirishmaydi. Keyin shunga aytishadiki, g'anima paytda adolat bilan taqsimlamaydi. Diniga, o'ziga, shaniga tuhmat bo'ladi xullas u yerda. 3 ta tuhmat bo'ladi. Sa'd radhiyallohu duoibat qiladi uni. Qanday duoibat qiladi? Allohim dedi, uni shunday qaritkinki, fitnalanmasdan o'tmasin dedi. Sa'd radhiyallohu duosi ijobat, Nabiy sollallohu alayhi vasallam so'z bilan. Ravi aytadiki, men shu odamni ko'rdim, qoshi ko'ziga tushib qolgan edi. Shu darajada qaradiki, qoshi o'sib ko'ziga tushib qolgan edi. Va ko'chadan joriyalar o'tsa ko'zini qisardi dedi. Ayollar o'tsa, ya'ni qizlar o'tsa ko'zini qisardi. Endi duosi ijobat bo'lganida bu. Adolat qil degani sen diniga tanib odammi? Ya'ni yengil gap emas bu. I'dil dedi. Adolat qil dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, voylak. Holinga voy bo'lsin. Men adolat qilmasam kim adolat qiladi? Senga risolat topib kelgan odam kitob va sunnat topib kelgan odam adolat qilmasa kim adolat qiladi? Adolat tushunchasini to'g'ri tushunishimiz kerak-da bu. Dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Agar men adolat qilmasam baxtsiz bo'lib yutqizaman-ku deb aytdilar. Keyin Umar ibn Xattob radhiyallohu fahmi go'zal bo'lganda mashalloh aytdilarki bu munofiqni bo'yniga uray ruxsat bering dedi. To'g'ridan to'g'ri aytgan, ya'ni bu narsa Umar radhiyallohu bir ajoyib nimalardan bu ilhom berilgan, chegaralarni yaxshi tushunganlar Umar radhiyallohu. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, ma'azalloh, Alloh saqlasin. Ertaga insonlar u Muhammad ashablarini o'ldirib yuribdi ekan demasin dedilar. Shu narsa uchun to'xtagan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Va aytdiki, bu va buni ashablari ana shu Zulhuvaysiro va uni unga o'xshaganlar Qur'onni o'qishadi, lekin u bo'g'izlardan o'tmaydi. Va dindan xuddi o'q o'zini kamonidan chiqib ketgani kabi chiqib ketadi. Ya'ni shu darajada tez chiqib ketadiki, unga qon ham boshqa ilakishmay qoladi. Boshqa hadisda shunaqa deydi. Tushunyapsizmi? Shu darajada chiqib ketgan, ichak chavog'idan o'tib ketganda qon ham boshqa narsa ham ilashmagan. Nimadan u? Tez chiqishligidan. Juda tez o'tib ketishligidan. Shunday sifatli edi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Demak, bu qaysi g'azovatda bo'lgan ekan? Toifda. Shu Toifda bo'layotgan qissalarni sanab o'tib ketyapmiz. Ha? Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu nimalarni tarqatayotgan paytida Halima Sa'diya keladilar iymonga kelib. Kim bilasizlar? Nabiy sollallohu alayhi vasallam emizgan onalari. Ibn Hibbonda keladi sahih sanadi bilan. Abu Tufayldan keltiriladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Jirronada go'shtni tarqatayotganini ko'rdim. U kunda men kichkina yosh bola edim. Va u kishiga bir badaviya ayol keldi. Ya'ni cho'llik bo'lgan-ku, ayol keldi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamga yaqin borib ridosini yozdi. Va Nabiy sollallohu oldida o'tirib ko'p gaplashdi. Va so'radimki, bu ayol kim deb so'rasam, aytishdiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam emizgan onalari deyshti. Subhanalloh. Endi Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'animani hammaga berib, ansorlarga bermadi. Va ansorlarning ichida mahzunlik paydo bo'lib qoldi. Hasan ibn Sabit ham, ya'ni shularning ichida endi qasida aytib yorgan shuning ichida ham. Va aytishadiki, bu paytda shu ichida xafa bo'lib qolganlar ansorlarning yoshlari edi deyshadi. Boshqa rivoyatda keladiki, biz shiddat paytida chaqirilsak-u, g'animalarni boshqalar oladimi? Deyishgan. Ya'ni qiyin kunda biz boshqa kunda boshqalarmi deyishdi. Qil va qol ko'payib ketdi. Keyin aytishdiki, Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zini qavmini topib ketdi deyishdi. Sa'd ibn Ubada Nabiy sollallohu alayhi vasallamning oldlariga chiqdi, ansorlarning sayyidi. Va keldi-da, oldlariga kirib, "Ya Rasululloh" dedi. "Bu ansorlarning jamoasi, ular xafa bo'lib qolishdi", deb aytdi. "Ya'ni siz g'animalarni qavmingizga taqsimlab berdingiz. Ularga ko'p-ko'plab narsalarni berdingiz. Endi bu ansorlarga hech narsa yo'qmi?" degandek qildi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Fa ayna anta min zalika ya Sa'd? Sen shularning ichida qayerdasan, Sa'd?" Ya'ni qaysi o'rindasan, qaysi tarafdasan? Nabiy sollallohu alayhi vasallamga qarab, "Men endi bir qavmimdan bo'lgan bitta odamman" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, "Qavmingni jamla." Keyin u kishi o'sha qavmlarni bir nimani chodir ichiga jamladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam keldilar, Allohga hamd aytdilar. Aytdilarki, "Ya mashoral ansor, ya ansorlar jamoasi. Sizlar aytgan gap menga yetib keldi. Ya'ni sizlar mendan xafa bo'lib qopsizlar. Sizlar zalolat dedinglar, Alloh hidoyat qilmadimi?
Tafrika deydiler Allah birleştirmedi mi? Fakir deydiler Allah boyqmadı mı? Endi şu dünyanın deyip hafa olup kaldı ile mi ey Ansarlar cemaası? Endi bir kavmge İslam'ge kırsın deyip her kere ihsallarını kısam ve aslanı İslam ile topşırıp koysam yani İslam bilen bilip amal kılad desem İnsanlar koyum Allah bilen keçse sıla Allah ve Resul bilen keçseler az bu mesela sıla Allah ve Resul bilen keçseler razı bu mesela mı? Muhammed'in canı kuluda bugün zatki kasam ki eğer hicret kımaganımda ben ansarlardan bugün bir kişi bulardım. Eğer insanla bir vadigi ketse ben ansarla yürgen yoldan yürerdim. Yani insanla bir taraf ketse ansarla bir taraf ketse ben şu taraf kirme keterdim. Ansarla şuna kay insanla ki insanla içki kimi kanaka buladı. Tanezge nimi turadı? Yakın turadı. Bilesin mi? Ansarla şuna kay. İnsanla en yakın. Koyan insanla indi bu taşkı kimle bile. Koyan taş karşısındaki kimle. Demek ki. Ve dua kıldılar ki Allahümme erhamil ansar ve abnail ansar ve abna abnail ansar. Allahümme ansarlarını mağfırat kıyın ve ansarlarını balalarını mağfırat kıyın ve ansarlarını balalarını mağfırat kıyın dediler. Subhanallah. Şu bülent tükettiler. Kıyın ansar sahabiyle hamileri radıyallahu anhum yığlaştı hatta sokallar hul bub gitti. Ve içti ki radıyna bi rasulillah kısman ve havvan Resulullah'ın kısmeti bul bergeniye razımız, razımız deyip açtı. Yani bir de Fethül Bari kitabı da İbn Hacer Askalani ayet dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir de sözlerini acayip tartıp bilen cemlediler. Yani Allah minnet kılı bergen narsadan acayip tartıp kesadılar. Birinci nimen nimeti bilen başladılar, iman nimeti bilen. En katta nimet hakikatte nimen nimeti? Kaysi nimet? İman nimeti. Ve yani dünyanın hiçbir narsası bilen ulça bulmuyordu. Bu iman nimeti katta nimeti. Hiçbir narsası bilen ulça olmuyordu buna. Kigen braderçilik nimetini zikir kıldılar. Karın iman nimetten kengi braderçilik nimet. Kur olasıyla eğer ayet koyu. Bu indi mal nimeti denem zor da bu. Demek ki Haz Nebi Sosyal'dan bir adam ulfat kılış için yüzdengen, çüzdengen tüye veriyor. Ansarlar hiç narsız ulfat bulup gitken. Hiç narsa vermezden hiç narsa yok ulfat bulup gitken. Ve hani şuna kadar ansarlar yani hicretten evvel birbirine kattık. Adavat vardı. Avus ve Hazaraç bulup iki taraf beraber bilen değil mi? Oğul günü geç uğruşardı. Tüyap git günü geç uğruşardı. Lekin şöyle bitti bulup Nebi Sosyal'dan bayrağını astıdı. Ve yani muhacirler bilen bir gelikti. Nima qilgan? Jang qilgan. Hatto xotinigacha taloq qilib beradigan darajaga chiqqan. Endi sizlar o'ylamanglar bularga hoya havas oddiy bir nashidalar bilan shunday bir xayollar bilan yetishmagan bu yo'lga. Turgan, haqqoniy turib bergan. Qani mana shuni nasihatdan keyin bir kishi xafa bo'ldimmi Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan? Yo'q. Aksincha iymon ziyoda bo'ldi. Nasihat bo'lib iymon ziyoda bo'lmaydi. Nafsingizda nasihat qilayotgan odamga bir narsani topayotgan bo'lsangiz Subhanallah. Sağ kılışımız kere bizimiz. Ken Allah subhanahu ta'ala'nı ayeti nazil buladı ki لَوْ أَنْفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَاكِنَّ اللّٰهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ Dünyanın bütün malını infak edinleyen ulan kalplerini ulfat kılamaz dedi ki Allah ulfat kıp koydu. Yani aslı sebep malmaz. Bir de Allah. Allah bu bir sebep fasit halas. Şimdi bu hadisten anladığım faydalarımız bir adam istat markalı hüccet kayın kılıçlik. Ve ansarlarının acayip adabı. Hiç kim Nebi Sosyal'ın sakrap gitmedi. Aksince radıyna radıyna deyip kal. Hemen. Bu oldu razımız, kısmetke razımız, kısmet. Razımız deyip kal. Ve hayanı mübalağa görünüşü verdi. Ansarladı. Yani özleri barba ayçişame gendi şunu deyem. Ansarlarının çünü hepsiyle özleri ayçişame gendi. Bir adam barıp aytgan endi. Hammalar boshlarini egib turishgan endi bu payt. Endi bularni tushunish kerakki, Nabi sollallohu alayhi vasallamdan dunyo uchun emas. Nabi sollallohu alayhi vasallam nima qilishgan ular? Qizg'onishgan. Boshqalar ketib qolyapti. Keyin bu yerda yana bitta oladigan foydamiz. Bu gapni aytgan gaplar aslida buni aytganlar yosh sahobiylar. Va ansorlarni darajalar balandligi. Nabi sollallohu alayhi vasallam maqtaganlarini eshitdinglar? Ham bir tarafga kelib, ansorlar bir tarafga ketsa, kim bilan ketadi?
Ansor bilan ketadi. Hijrat bo'lmaganda kim bo'lardim? Ansor bo'lardi. Ansorlarning darajasi. Haqiqiy ansorda endi bu. Haqiqiy ansor. Yerlik degani haqiqiy ansor degani emas. Yerlik bo'lib ansor bo'lmasligi mumkin, to'g'rimi? Munofiqlar ansor bo'ldimi? Yo'q. Yahudlar ansor bo'ldimi? Yo'q. Hatto ularning ichida mushriklari bo'lgan. Masalan, Madinaning ichida biz boshda aytdik-ku, Madina ichida toifalar bo'lgan. Va e'tirof qilishlikni darajasi balandligi, sahobalar e'tirof qila olgan. Ha, xato qildik degan narsa juda ham bu, ya'ni tahsinga loyiq ish. Ha, e'tirof qilishlik bor-ku, juda ham tahsinga loyiq. Ana shuning uchun tavba nimaga qabul bo'ladi? E'tirof qilasiz. To'g'rimi? Men nafsimni isrof qildim, meni kechir deysiz-da. E'tirof o'zi katta narsa. Tushunyapsizmi? Ana shu solihlarning sifati bu. E'tirof qilishlik bor-ku. E'tirof qilishlik pastlikka yoki bir boshqa narsaga kirmaydi. E'tirof haqiqiy maqtalgan narsa. Endi imom uchun pul sarflashlikda ba'zidan ustun qo'yishlik joiz. Xuddi Nabiy sollallohu alayhi vasallam taqsimlagan ekan. Bu narsa u odam past bu baland degan narsani nima qilmaydi? Anglatmaydi. Endi dunyo uchun kim haqqini talab qilsa joiz ekanligi va bir ishni gapirishdan oldin xutba joiz ekanligi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Allohga sano aytib boshlaganda Bismillah, alhamdulillah deb boshlagan Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Endi bu yerda Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu insonlarga mol berishliklardan maqsad aslida hikmat. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Men bir qavmlarga mol beraman, nima uchun? Ularni dinda burilib ketishlikdan qo'rqqanligim uchun. Shoyat shu mol bilan olib mustaqimroq tursa." Shuning uchun birodarlar, jihodga kelayotgan birodarlarning ko'pi yillar davomida ibodatda katta bo'lgan emas, to'g'rimi? Endi shuni biz nima qilish kerak? Ozroq rioya qilish kerak. Masalan, Abu Sufyan sharafli odam bo'lganligi uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallamga nima dedi Abbos? Birorta narsa qilib bering shu faxrlanadigan odam. Dedi Abu Sufyan uyiga kirgan omonda. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni dinga yang kirilgandan keyin ozgina nima qilishimiz kerak? Rioya qilishimiz kerak. Misolda, hala bitta odamni nima bo'lavermasa majburlayvermaydi. Nabiy sollallam shuning uchun ya'ni ularga mol berganki dinda nima bo'lib ketishdan qo'rqqan. Burulib ketishligidan qo'rqqan. Va Nabiy sollallam ham aytadilarki, Imom Buxoriyning sahihlarida keladi, aytadilar Quraysh, ya'ni jahiliyatdan endi islomga kirgan. Shuning uchun ularga ya'ni nima mollarda ulfat qilishlik uchun ko'p mol berishlikni iroda qildim deb aytadilar. Va ba'zi birlarga ya'ni bermaganlar chunki uni nimasiga ishonganlar Nabiy sollallam? Imoniga ishonganlar. Demak, bu narsa o'sha shar'iy siyosat ustidagi hikmat ustiga qurilgan narsa bu. Ana shunaqa mollarni berishlik bor-ku o'sha narsada. Ba'zi bir holatlarda insonlarga dunyoni ko'p berishlik. Endi shu yerda bir hadis borki, Asim ibn Adi radhiyallohu anhu aytadilar: "Man va akam Hunayndagi taqsimlangan o'ljalardan 100 tasini sotib oldik." Ya'ni molni aytibdi-da. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Ya Asim, ma zibani adiyani asaba farisata ghanamin adaaha rabbuha bi afsada fiha min hubbil mali va sharaf li dinihi." Bunga aytibdilarki, "Ey Asim," deyapti Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "kishini mol va sharafga qiziqishligi, yaxshi ko'rishligi bir podaga qo'yini podasiga ikkita och bo'rini qo'yib yuborilganda u podani egasi yo'q. Endi u bo'ri qo'ylarni qanaqa fasod qilib tashlaydi? Bo'ri bo'g'izlaydi. O'tgan-o'tganini nima qilib tashlaydi? Bo'g'izlab tashlaydi. Endi ana shu kishini nimaga molga va sharafga qiziqishligi dini uchun ana shu ikkita bo'ri qo'yni fasod qilganidan ham ko'ra yomonroq. Tasavvur qilyapsizmi? Ikkita och bo'ri egasi yo'q podaga kiryapti-da, qo'ylarni fasod qilib. Qanday fasod qilib tashlaydi? Lekin kishini mol va sharafga qiziqishligi ana shu dinini fasod mol va sharafga qiziqishligi dinini fasod qilishligidan shu ikkita bo'rinikidan ham nimaroq yomonroq bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Shu darajada bo'ladi. Shuning uchun ham bu hadis subhanalloh ya'ni eng mashhur hadislardan Ibn Rajab Hanbali rahimahulloh mana shu maziban jayan degan hadis bor. Ikkita och bo'ri haqidagi mana shu hadis, shuning sharhi bor. Shuning uchun ham kishi nimaga hirs qo'ysa qo'ysin, ya'ni
Hammasi nima uchun bo'lishi kerak? Mana sudda bo'lsa yaxshi. Din, ilm, jihad. Mana shu dinga taalluqli bo'lgan narsalar bor. Hirs qo'ysa mana shunga ko'proq hirs qo'yish kerak. Albatta bu endi fitriy hirslar. Endi bu narsani Alloh subhanahu taolo mana shunday yaratgan. Ayol, misol bola chaqani ko'paytirish, dunyo boshqa. Lekin hammasida nima bo'lish kerak? Me'yor bo'lish kerak. Nabiy sollallohu alayhi vasallam duolar ijobat bo'lgan ekan, Havozin qabilasi iymon keltirib kela boshladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam g'animatlarni taqsimlab bo'ldi. Endi kelgandan keyin ular tabiiyki nimani talab qilishadi? Mollarini, ayollarini. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, men u narsani tarqatib bo'lganman. Lekin menga va o'zimizni ahlimizga berilgan, ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam oilasiga berilgan narsalar sizlarniki, qaytarib beramiz. Lekin nargilarga men javob bermayman dedi. Ixtiyor qo'ydilarki, molni tanlanglar yo bola chaqalaringizdan. Ayollaringizdan. Nimani tanlaydi deb o'ylaysizlar? Ayollarini tanlaydi ular. Ayollarini tanlashdi. Keyin aytdilarki, bo'lmasa dedilar, ertaga musulmonlarning ichiga chiqiladi va Nabiy sallallohu alayhi vasallam bilan shafaat so'raymiz. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'rtaga qo'yib so'raymiz. Mollarimizni berasizlarmi deb o'rtaga chiqib so'raysizlar. Men oldin e'lon qilib qo'yaman. Menga tegishli bo'lgan urushlar sizlarniki deb e'lon qilib qo'yaman. Keyin sizlar shuna qilib so'raysizlar dedilar Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Qarang, o'zlari o'rgatyaptilar. Keyin ular o'sha ertasi kuni bo'lgan kuni Nabiy sollallohu alayhi vasallam peshinda o'qib bo'lgandan keyin insonlarga xutba qildilar. Ular Allohga sanon aytgandan keyin aytdilar: "Amma ba'd. Mana bu birodarlaringni tavba qilib islomga kirib kelishdi. Men o'zimizdagi o'ljalarni nima qilib beraman? Qaytarib berishga qaror qildim. Ya'ni Abdul Muttolib oilasiga tegishli bo'lgani va bizniki qaytarib beriladi", dedilar. Deganlardan keyin endi so'z kimlarga beriladi? Ularga berildi. Biz Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'rtaga qo'yib so'raymiz dedi. Muhojirlar aytdiki, muhojirlardan bizniki bo'lgan narsa hammasi Rasulullohga deyishdi. Ular endi itoatda. Va Uyayn ibn Hasan aytdiki, ammo bizniki dedi. Yo'q dedi. O'zining qabilasini aytdi. Bizga tegishli bo'lgan qaytarilmaydi dedi. Va Aqro ibn Habis aytdiki, maniki va Banu Tamimniki qaytarilmaydi dedi. So'ngra Abbos ibn Mirdas turdi. Maniki va Banu Sulaymniki qaytarilmaydi dedi. Uchinchi kishi turib aytibdi-da, qaytarilmaydi dedi. So'ngra Hayyan turib aytdiki, yo'q dedi. Qavm aytibdi-da endi o'z orqasidagilar yo'q dedi, biz qaytarib beramiz dedi. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdiki, insonlar dedi, ularga ayol bolalarini qaytarib beringlar. Agar ushlab qoladigan bo'lsanglar, har bittasiga biz 6tadan tuya beramiz. Ularning o'rniga dedi-da, endi ularga qaytarib berish kerak, kunni bermagandan keyin biz buyog'ini tuya beramiz, deb aytdi. Va keyin hammalari nima qaytarib berishgan sahobalar. Tushundinglar endi g'animani, ya'ni imom ixtiyor bersa qaytarib berishligi mumkin, ular islomga kirsa-da keyin. Tushunarli bo'layotgan biz. Endi kim qoldi hozir bu yerda? Bitta qo'mondan qolib ketdi-ku. Malik ibn Auf. O'sha hali Havozin qabilasini boshda turgan qo'mondan. U kelmagan. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, unga xabar beringlar, agar Malik kelmaydigan bo'lsa, musulmon bo'lib kelmaydigan bo'lsa, unga ahli va molini qaytarmayman. Agar musulmon bo'lib kelsa, ahlini molini qaytarib beraman va unga uy sutuya beraman dedi. Qarang, da'vat qilyapti-da Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Islomga kirib kelishini shart qilgan. Keyin u islomga kirib kelgan. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu Jerronada turgan joyida umraga ihrom o'rab turib umra qilib keladi. Madinaga ketishdan oldin. Tushundingizmi? Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam o'zi umralari 4 ta bo'lgan. Hammasi Zulqa'dada bo'lgan, illa bittasi haj bilan birgalikda bo'lgan. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam umrasi 4 ta bo'lgan. Ko'p tafsilotga kirishmaymiz. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam Makka ga Attab ibn Asidni qo'yib ketadi. Shu Makka ga birinchi qo'yib ketilgan amir. Attab ibn Asid radhiyallohu anhu. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadiki, "Sen qayoqqa jo'natishni bilasanmi?" dedilar. "Yo'q," dedi. "Seni Allohning ahlining uyiga jo'nataman." Ya'ni Makka ga deb. Ana shu Makka dagi birinchi amir bo'lgan. Endi ana shu yerda Abu Mahzura degan radhiyallohu anhu bir qissasi bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam qaytishdi, qaytib kelayotgan paytda namoz vaqti bo'ladi, azonga buyuradi. Sahobalar azon aytadi. Azon aytib turgan paytda bu Abu Mahzura sheriklari bilan birga kelayotgan bo'ladi, yo'lda azonni eshitib qoladi, o'tirib olib ermaklashadi azonni. Nabiy sollallohu alayhi vasallamga eshitiladi bu narsa. Keyin Nabiy sollallohu alayhi vasallam odam buyuradi, ularni olib kelishadi. Keyin kim ermakladi desa, qavm hammasi Abu Mahzuraga ko'rsatishadi. Keyin Abu Mahzurani olib keladi. Endi u azon tovushini yoqtirmaganda, tushunyapsizlar, Nabiy sollallohu alayhi vasallam ham yoqtirmagan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam "Men hozir azon aytaman, orqamdan aytasan", dedilar. Aytdilarki, aytgin. Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar, Allohu akbar. Ya'ni 4 marta. Ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu an la ilaha illalloh, ashhadu anna Muhammadan rasululloh,
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ayt dediler. Kaytar dediler. Kaytar günde ağzını çözüp ayt dediler. Allahu Ekber dedi. Çöz dediler. Sonra ayetle ki Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas salah. Hayya alas salah. Hayya alal felah. Hayya alal felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Kaytar dediler. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem azan aytıp kaytartırıyor. Sonra Ebu Mahzura ayt dedi ki azan aytıp okuyanımdan ki menge aittirtirdiler. Yani abi bütün ceyiş durdu. Aytmaya kalka bari. Aittirdiler. Ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem çakırtırdılar. Menge bir kumuşlik bir nime halta verdiler. Kumuştan bugün. Sonra peşanamga kollarını koydular. Ve kollarını yurguzup yüzümge iki marta siladılar. Peşanamdan yüzümge iki marta siladılar. Sonra de koksumdan çüşüp ciğerimden otup kindigimde tohtadılar. Kollarım de silap çüştü de. Yani ne bir şey sen kolda baraka bugün. Ve ayet dedi ki barakallahu fik. Allah senge baraka versin dediler. Aittim ki ya Resulullah izin verin Mekke'de ben azan etip yürüye dedi. Yine bu Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e yani mucizelerden. Şu alamge ne makle bir barılgen? Rahmet. Kim bu şu davurge yetişip kalsın yetişti. Rahmet içi de bu kitap. Mekke'de azan etip yürüye dedi. Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem ayette dedi ki Mekke'ye barıp azan etip yürüye dedi. Dediler. Ve ayette de o Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem ne yaman kuruşluyum. İçimde bugünlerse Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e nispeten. Hammesi şu silahçılıklar dağımıdı. Kollarını kotarmasılardan, uzmasılardan hemmesini mi? Ketti de beyt edin. Ve Nebi Sallallahu Aleyhi ve Sellem beni Mekke'ye azan ayet edigen kıp koydular. Ve o kişinin yaşları anı şüphe etti. 26 yaş bugün. Ana bu emir ki? Hatta bir nesil yaşları 21'de bugün. Emir bugün. Mekke'nin emiri 21 yaş. Bunda yine akıl. Yani kamil bugün de ulan hikaye cevap. Ve o kişi Mekke'de ta vefat kıgüller geçe 59. Hicri geçe azan etkenle sonra o kişinin balalar aitken sonra balalarını balalar azan etti bürgen Mekke'de. Ve Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye kayıt ediler. Hulas kalam. Medine'ye münevvarege. Zülkade'ni Zülkade'den 6 gün koyende Medine'ye kayıt ediler. Ve nime acayip bir fatih bilen kayıt ediler. 8 yıl Firak'ta yaşagandan keyin Mekke'den bir korku bilen çıkıp bütün ceyş bilen barıp ve ondanları Huneyn Taif'ni fatih kılıp Medine'ye izzet bilen Surayli korunuşta kayıt geldiler sallallahu aleyhi ve sellem. Şunun için Allah subhanahu aleyhi dedi ki innehu men yetteki ve yasbir. Kim agar elbette men yetteki ve yasbir takva kılıp sabır kıladigen kişi فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. أنا شو التقوى قلب صبر قلديان بس كم؟ كم تقوى قلب صبر قلديان بس؟ البتة الله محسن لنا أجرنا هيج قشان زايق ميد. يخشى عمل قلب يرجعن، صالح عمل قلب يرجعن برادر لرمز هيج قشان الله سبحانه وتعالى عملنا مقميدة زايق ميد. رب يزج يخشى كمان دبرين. هاس تزج الله سنج حكم تقارسم مي؟ يا سنش هريئي مي؟ سن يخشى كورجعن أختوچي مي؟ dese. Yoki eng yaxshi ko'rgan birodaring yoki otaning hukm chiqarsin desa, kimni tanlaysiz? Allohni tanlaysizmi? To'g'rimi? Demak, gumoningizdan shaqa ana shu gapingizga loyiq qiling. Allohga shunaqa suyanishingiz kerak. Alloh subhanahu taolo darslarimiz o'z davom etsin. Qadamlarimiz sobit qadam qilsin. To'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Kitob va sunnat ustida jang qiladigan mujohidlardan qilsin. Qalblarimiz bir-birimizga ulfat qilsin.